Аз пуштаки дарвоза нигоҳат мекунам. E, bu qayda shunda bu? E? Meni joyimga mushta qo'yyapti. Salomat, salomat. Bu yerda nima qilasiz? Ha, turibman. Ismingiz nima edi? Islomjon. Nima men joyimga qo'yib oldim? Kim aytdi bu siz joyingiz? Ana joy. Bu domla buzilitgan, qurilitgan payti ham men birinchi bu yerda bo'lganman. Sen qanaqa qilib meni joyimga sen mushta qo'yib olibsan? Sizni birinchi marta ko'ribdiman, tog'a. Qayda meni birinchi marta ko'rasan? Birinchi marta ko'ribdiman. Qay? Nechiga kirding? 23 ga kirdim. 23 ga kirgan bo'lsang, 22 yil oldin men senga bitta yaxshilik qilganman, tushundingmi? Men yaxshilik Sen bu narsani bilmas ekansan, nonko'r. Men yaxshilik qilgan. Ayting manga. Mo'ylab ham ko'chib ketibdi. Ayting, nima yaxshilik qilgan Esla, manga. yaxshilab esla. Yaxshilik qilgan cho'g'. Nima ses? Orqada. Ye, jiyan qo'yib kichkina ich ketar bo'lib qolibdi. Ye, tez borib tez keladi o'papti-da. Ha, ha. Qaramasini yaxshi ham. Sizda mashina bor mahallada bitta. Xudoga shukur. Ha, bular katta bo'lsa kor keladi hali. Yaxshilik qilib qo'yar hali o'cha. Mana endi sen menga kor kelganing yo'q. Esladingmi? Eslayman tog'a. Seni men Ko'tambannisaga olib borganman. Mana 23 yil deganda bir chaysa qilib evlab berishsan menga. Men senga bu yaxshilikni qilmaganimda orqani shamollatib og'zingdan qilib yurarding. Tog'a, siz mana shu qo'ying, men sizdan turibman, oxirgi kelyapti. O'lganingizda qo'yaman, tushundingizmi? Nima deysan? Qo'ying. Nima deysan? Qo'ying. Soxta, nima deysan sen? Nima Moshtangiz qo'ying tog'a. Bo'ldi, oldi. Seni amakingni hurmat etmadim, tushundingmi? Tushundim, tushundim tog'a. Tushundingmi? Qaytib ko'rmay bu yerda. Hop. Anisi bo'la bo'ldi. Nima deysan? Ey tog'a. Ha, moshtangiz yo'q ekan, mash velosipedga baqcha Sen o'sha yoshligingda evlab qo'yganingdan beri moshada hidi ketmadi hali. O'shanga sotib yubordim. Yo'qol ko'zimni ko'rib.